Assalomu alaykum barcha ingliz tili ustozlariga. Agarda siz bu videoni tomosha qilayotgan bo'lsangiz, demakda siz tuman bosqichidan muvaffaqiyatli birinchi o'rinni egallab, navbatdagi bosqich, ya'ni viloyat bosqichiga tayyorgarlikni boshlagan ustozlarsiz. Avvalambor barchangizni tabriklayman birinchi bosqichdagi yutuqlaringiz bilan. Endi navbatdagi videomiz endi viloyat bosqichida sizlarni nima kutmoqda? Sizning o'quvchilaringiz qaysi jabhalarda o'z salohiyatlarini, ilmlarini namoyish etish kerak ekanligini bilib olishda. Demak, boshlaymiz. Viloyat bosqichida tuman bosqichlaridan faqatgina birinchi o'rinni olgan o'quvchilarimiz ishtirok etishi mumkin o'zlarining jamoalari bilan birgalikda. Ya'niki tuman bosqichidan birinchi o'rin, misol uchun Sergeli tumandan faqat birinchi o'rin, Shayxontohur tumandan faqat birinchi o'rinni olgan o'quvchilarimizning kichik guruhlari va katta guruhlari ishtirok eta olishlari mumkin va ularga raqobatdosh sifatida Prezident maktablari, Al-Xorazmiy maktablari, Ibn Sino maktablari hamda ijod, ya'ni san'atga ixtisoslashtirilgan ijod maktablarining o'quvchilari to'g'ridan-to'g'ri ularga raqobatchi sifatida ishtirok etishadi. Bu viloyat bosqichida ularga to'g'ridan-to'g'ri imkon beradi, tuman bosqichidan o'tib unga ishtirok etishi uchun. Endi kichiklarga to'xtalamiz, keyin kattalarga. Kichiklarda viloyat bosqichida nimalar kuzatilmoqda? Ikki shart asosida bellashuv kutmoqda. Ularning birinchisi teatr, sahna ko'rinishi, ikkinchisi esa ularning tayyorlagan loyiha ishlari. Hammada birinchi savol tug'ilishi mumkin. O'sha tumandagi loyiha ishimizni qayta namoyish etsak bo'ladimi yoki umuman boshqa tuzishimiz kerakmi deb savol tug'ilishi tabiiy holat va albatta javob shundaki, xuddi o'sha loyihangizni olib chiqasiz, faqat uni sal takomillashtirib, o'quvchilaringiz bilan ko'proq ishlab, ularga savol berilganda yaxshiroq javob berishga tayyor holatda o'quvchi bo'lishi kerak. Bu deganiki, hech qanaqa loyiha ishingizda o'zgarish bo'lishi shart emas. Tumanda nimani ko'rsatib birinchi o'ringa chiqdingiz, xuddi viloyatda ham o'sha narsani xohlasangiz yaxshiroq takomillashtirib, sohalarni kengaytirib yoki uning ustida yana ozgina ishlab, qo'shimchalar kiritib ishtirok etishingiz mumkin. Albatta o'quvchilaringizning o'zi ham, xususan tumanda aynan qaysi o'quvchilar ishtirok etdi, viloyatda ham xuddi o'sha ishtirokchilar ishtirok etishi shart. Unda o'zgartirishlar umuman mumkin emas viloyat bosqichida, chunki sizning jamoangizdagi o'quvchilar g'olib komanda ishtirokchilari sifatida berilgan. Shuning uchun 10 tarkibni almashtira olmaysiz. Agarda ma'lum bir sabablarga ko'ra o'quvchilaringiz ishtirok etmasa, boricha ishtirok etasiz, chunki kichiklarda test yo'q, ularning bali o'quvchi soniga qarab bo'linmaydi. Boricha baholanadi. 6 kishi bo'lsa, 6 kishi baholanadi misol uchun. Va kichiklarda 3 tadan 5 tagacha o'quvchi ishtirok etishi kerak. Buni o'zingiz oldingi videolardan ham bilib olishingiz mumkin. Xo'sh, qaysi shart nima asosida va qanday baholanadi desangiz, bunda siz sahna ko'rinishi uchun 30 ball olasiz. Ya'ni sahna ko'rinishining to'liq tashkillashtirilganligi, mavzu sun'iy intellektga aloqador ekanligi, o'quvchilar ravon fikrini bayon etayotganligi, shu bilan bir qatorda rolga chiroyli kirayotganligini, haqiqiy sahna muhitini yarata olgan bo'lsangiz, siz 30 ballni olishingiz mumkin. Ikkinchi shartimiz esa loyiha ishi. Loyiha ishi o'sha tumanda qilgan ishingizni olib chiqasiz, o'sha yana 20 ball asosida baholanadi. Umumiy viloyat bosqichidan kichik komandalarimiz 50 ball asosida baholanishadi. Shunga o'quvchilaringizni tayyorlashlaringiz kerak. Ravon gapirishlari ma'lum bir belgilangan miqdorda 5 minutmi, 7 minutmi, nechta time management berilgan bo'lsa, o'sha bilan suhbatlarni, o'zlarining fikrlarini chiroyli bayon etishlari kerak va viloyat bosqichida ham berilgan vaqt davomiyligi xuddi tumandagidek, ya'ni 7 minut davomida ular o'zlarining ishlarini prezentatsiya qilib berishlari kerak, 7 minut davomida sahna ko'rinishlarini ishtirok qilishlari kerak. Ko'rsatib berishlari kerak. Sahna ko'rinishida bo'ladi hakamlar tomonidan feedback time, ya'ni yaxshi bo'ldi, mana bu yoqda kamchilik bo'ldi, mana bu yoqni sayqallash kerak, mana bu yo'ri juda yaxshi bayon etildi degan feedback beriladi. Nimada loyiha ishida esa o'quvchilarga o'sha 7 minutsiz loyiha ishingizni prezentatsiya qilib berdingiz, keyingi 2 hamda 3 minut davomida answer question time bo'ladi. Ya'ni ma'lum bir joyni tushunmay qolgan hakamlar bo'lsa, ular yanada savol berib, yana aniqlashtirib, olib aniqlik kiritishlari mumkin. Shuni farqiga boring. Birinchisida fikrlar beriladi, yaxshi bo'ldi, mana bu yerda kamchilik bo'ldi, mana bu yerda yutuq bo'ldi deb, nimada esa loyiha ishida savol javob bo'ladi. Shuning uchun ham loyiha ishingizda nima olib chiqayotganligingizni o'quvchilaringizga yaxshilab tayyorlang. Savol berilgan paytda chiroyli ochib berishiga tayyorlashingiz kerak. O'quvchilaringiz 50 ball asosida baholanadi. Sizda savol yana tug'ilishi mumkinki, bir kunda bo'ladimi deb. Imtihon bir kunda bo'ladi. Ya'ni o'zining role playini ham, o'zining loyiha ishisini ham bir kunda o'quvchilar aniq sanasa hali e'lon qilinmadi. E'lon qilinsa hamma ijtimoiy tarmoqlardan bilib olishimiz mumkin, lekin biz tayyorgarlikni boshlashimiz kerak. Bir kunda bo'lib o'tadi. Ikkalasi ham umumiy 50 ball asosida baholanadi va viloyat bosqichidan o'tgan o'quvchilarimiz shu har bitta viloyatdan bitta o'quvchi ishtirok eta oladi, bitta komanda ishtirok eta oladi va ular respublika loyihasida, respublika orasida raqobatbardosh, boshqalar bilan raqobat qilishga tayyor sifatida nomzod komanda sifatida yuboriladi. Bu kichiklar, juniorlar haqida edi. Va yana bir savol tug'ilishi mumkin, sahna ko'rinishining mavzusi nima bo'ladi deb. Hurmatli ustozlar, barcha
test bo'ladimi yoki test loyiha ishi bo'ladimi, teatr bo'ladimi, barisining mavzusi sun'iy intellekt. Har yili bitta mavzu tanlanadi. O'sha mavzu asosida barcha narsa yoritib berilishi kerak va loyiha ishingizda siz o'zingizda ma'lum bir muammoni olib, unga solution sifatida sun'iy intellektni aloqador tarzda yaratishingiz kerak. Bu kichiklarga inobatga olinishimiz kerak bo'lgan jihatlar. Endi senior, ya'ni kattalar jamoasiga o'tamiz. Kattalar jamoasi ancha kuchli raqobatga duch keladigan o'quvchilar. Ular bilan juda ham qattiq shug'ullanish kerak, chunki ularning raqobat bardoshlari juda ham hozirgi kunda hamma tayyorlanib yurgan soha. Ingliz tili sohasida juda ham raqobat kuchli bo'ladi. Shuning uchun ularni eng puxta tayyorgarlik bilan olib chiqishimiz kerak. Endi ularni viloyat bosqichida nimalar kutishini eshitamiz. Birinchisi, ular xuddiki tumanda qanaqa darajadagi va qanaqa turdagi savol tushdi, xuddi shunaqa 30 ta test viloyatda ham bo'ladi. Bu birinchi bosqichi. Ikkinchi bosqichi teatr. Teatr ham mavzusi sun'iy intellekt, davomiyligi 7 minut va 3 minut davomida feedback time beriladi. O'sha asosda o'quvchilar baholanadi. Testimiz 50 ball asosida baholanadi. Teatr sahna ko'rinishimiz 30 ballik tizimda baholanadi va nima esa loyiha ishimiz, unga ham 7 minut vaqt beriladi. Loyiha ishimizning mavzusi ham sun'iy intellekt. Loyiha ishingiz 20 ball asosida baholanadi. Umumiy olib qaralganda o'quvchilarimiz senior komandalar viloyat bosqichida 100 ballik kriteriya asosida baholanishadi va teatrda hamda loyiha ishida bitta narsani sizga alohida aytib o'tmoqchimanki, baholash mezoni sifatida alohida o'tgan yil ham bor edi, bu yil ham bo'lishi kerak. Alohida e'tiborga olinadigan narsa bu teamwork, ya'ni komandalar bir-biri bilan, komanda ichidagi o'quvchilar bir-biri bilan qanday ishladi, o'zaro mutanosiblikda ishlay oldimi, kelishib ishlay oldimi va o'quvchilarning sahna ko'rinishida ham, prezentatsiya paytida ham roli, vazifasi teng taqsimlangan bo'lishi kerak. Faqatgina bitta o'quvchi lider bo'lib qolganlar kamroq gapirib, yo sahna ko'rinishida kamroq ishtirok etishini siz oldini oling o'qituvchi sifatida. Hamma nimada balans bo'lishi kerak. Bu teamworkga alohida inobatga olinadigan va baholash jarayonida ham alohida e'tiborga olinadigan tomon hisoblanadi. Albatta, sahna ko'rinishida ham teng nutq bering o'quvchilaringizga. Hammasi bir xil edi. Albatta, asosiy rolda bo'ladi, yordamchi rolda bo'ladi, lekin harakat qiling balansni to'g'ri taqsimlashda. Hamma ishtirok etishi shart. Hech kim ishtirok etmasdan qolmaydi. Loyiha ishida ham faqatgina bitta o'quvchi zo'r gapirib qo'yib qolganlar orqasida prosta turib berishi emas. Ular ham, misol uchun, birinchi betini kimdir tayyorlashi, gapirishi, ikkinchi betini kimdir tayyorlashi, ma'lum bir endi qilayotgan loyiha ishlaringizga bog'liq albatta. Nima tayyorlayotgan bo'lsangiz, hamma teng miqdorda gapirishni ustozlar albatta muvozanatni, balansni saqlashni inobatga oling. Va siz viloyat bosqichida sizni aytganimdek, siz tuman bosqichidan misol uchun imtihon topshirib, ya'ni test topshirib, saralanib o'tgan hisoblanasiz. Tuman bosqichida barcha tumanlardan bittadan komanda keladi va ularga qo'shimcha ravishda Prezident maktabi sizga raqobatbardosh, Ibn Sino raqobat qiladi. Ixtisos maktablar hamda ya'ni ijodga ixtisoslashgan, ya'ni san'atga o'zini yo'nalishi san'at, qo'shiq, teatr bo'lgan o'quvchilar siz bilan raqobatga kirishadi. Bu deganiki, siz qay darajada jiddiy raqiblar bilan ishlayapsiz. Chunki san'at yo'nalishi bo'lgan o'quvchilar bilan aniq fanda yoki ijtimoiy fanda o'qib yurgan o'quvchilarni bir-biri bilan taqqoslash ba'zan mantiqqa zid, lekin sizga vaqt berildi hozir, to fevral qachonidir hali bilmadik, fevralning qachondir o'sha muddat davomida siz tanlab olgan o'quvchilaringizning o'sha qobiliyatlarini ham ochishga harakat qiling. Ular bilan maksimal o'z potensialini ko'rsatishga harakat qiling. Chunki siz tuman bosqichida muvaffaqiyatli o'tib, o'z bilim salohiyatingizni ko'rsatdingizmi, endi navbat ularning boshqa tarmoqlarda ijodiylik, kreativlik, jamoada ishlash hamda boshqalar bilan to'g'ri ishlay olishlik ko'nikmalarini ham bor ekanligini, rolga kira olish ekanligini, tanqidiy fikrlay olishini o'quvchilaringizda ko'nikmalarni shakllantirib, chiroyli qilib tayyorgarlikni olib borishingiz kerak. Va 100 ballik tizimda seniorlar baholangandan keyin, 50 balldan junior komandalarimiz baholangandan keyin har bitta viloyatdan bitta kichik gruppa, bitta komanda, ya'ni katta guruh ishtirok etishi mumkin respublika bosqichida. Bu deganiki, misol uchun Samarqand viloyatidan bitta katta komanda keladi, bitta kichik komanda keladi. Faqatgina viloyat bosqichidan ham birinchi o'rinni olgan o'quvchilarning jamoasi respublika bosqichiga nomzod sifatida ishtirok ettirishlari mumkin va har bitta kichik komanda va katta komanda o'zlarining viloyatlari nomidan ishtirok etishadi bu loyihada va bu olimpiadada. Umid qilamanki, bu berilgan ma'lumotlar sizga foydali bo'ldi va keyingi bosqichlarda, ya'ni
viloyat bosqichini muvaffaqiyatli o'tib birinchi o'rinni olganingizdan keyin siz bilan birgalikda respublika bosqichidagi bayonotlar, chunki respublikada biroz shartlarimiz soni ko'payadi, ya'ni hozirda 3 ta bo'lsa keyin 4 ta bo'ladi, keyin ularning tarkibi biroz farq qiladi, baholanishlar turidan farq qiladi. U haqida sizga keyinroq batafsil ma'lumot beramiz. Hozircha siz o'zingizning bor kuchingiz bilan, o'quvchilaringizning bor salohiyati bilan viloyat bosqichiga yaxshi tayyorgarlik ko'rishingiz kerak. Bizni kuzatishni davom eting va biz sizga yordam berishdan xursandmiz.